Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Spring Data darslariga xush kelibsiz. Namurmat, assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring Data darsida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Demak, o'tgan darsda sizlar bilan shu pagination o'rganishni boshlagan edik va bugun davom ettiramiz. Demak, ikkita query yozishimiz kerak. Birinchisi o'sha contentni select qilish uchun, ikkinchisi totalni olish uchun edi. Xo'p, contentni select qilish uchun qanday query yozishimiz kerak bo'ladi? Oddiygina select query yozsak bo'ldi. Select hozircha hammasi deb turamiz, hammasi. Xo'p, sizga katta ko'rinyaptimi, yo'qmi? Menga shu narsa qiziqtiryapti. Kurnyovskiy, Kurmaganskiy. Qattan bilavers. Xo'p, yozamiz. Select. Select hammasi. From i nima deymiz? From masalan movies. Movies. Mana movie-dan, movie degan table-dan hammasini select qildik. Xo'p, bu select desak, bu hamma shu 18000 tasini mana senga deb olib kelib beradi-da. Bizga u kerak emas, bizga limitlash kerak. Ya'ni ma'lum bir qismni olishimiz kerak. Xo'p, birinchi sahifa uchun biz bunda yozsak bo'ladi. Xo'p, oddiygina masalan, deylik mana shu joyda limit 30 deb qo'ysak bo'ladi. Limit 30 degani birinchi 30 talikni select qiladi. Mana mana shu birinchi 30 talikni olib, u bizga select qilib beradi. Muammosiz. Xo'p, agar xuddi shu ko'rinib biz ikkinchi marta shet tushiradigan bo'lsak, u yana o'sha birinchi nimani select qiladi. Birinchi 30 talikni select qiladi. Bizga sahifalab ikkinchi 30 talikni select qilishimiz kerak. Keyingi safar 3-uchinchi 30 talikni select qilishimiz kerak. Shuning uchun o'shaning uchun mana bu limit 30 ni o'zini yozib qo'ymasdan offsetdan foydalanamiz. Offset nima narsa? Nima yoziladi? Off. Set ikkita manfi bor edi. Offset bu tashab ketish, bo'sh joy degan ma'noda keladi. Masalan, offset 30 demanda offset 30 desak, birinchi 30 tasini tashab yubordi degan, ya'ni o'sha select qiladi va birinchi 30 tasini oladi-da, mana shu ikkinchisini olib, shift qilib mana tashab yuboradi. Tushundingizmi? U bo'ldi, uni olmaydi-da. Keyin limit 30 desak, limit 30 desak, ha dedi, keyingi 30 talikni select qilar ekanman dedi. Mana bu keyingi 30 talikni oladi. Tushundingizmi? Masalan, offset mana bu joyda 60 desam, bu degani select qilaman, birinchi 60 tasini olib tashab yuboraman deydi, 60 tasi ketdi va limit 30 turibdi, bu degani keyingi 30 taligini select qilaman degan. Va hokazo. Demak, offset shu bo'sh joy, bo'shliq, tashab yuborish, o'tkazib yuborish deb tarjima qilsak bo'lar ekan. Va hokazo. Tushungansizki-da? Xo'p, yaxshi. Biz o'chirib olindi bu. Hop, darsimiz davom ettiradi. Endi qaranglar. Demak, mana offset buni yozdik, 30 deb yozib qo'ydik. Offset 30 deb biz 30 tasini o'tkazib yuborish uchun yozib qo'ydik. 30 offset 60 deb keyingi 60 tasini o'tkazib yuborish uchun yozib qo'yamiz, ya'ni 60 tasini. Xullas, mana shu offsetni ham aniq son emas, buni o'zgaruvchan son qilib yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bizga kelgan sahifadan kelib chiqqan holda mana shu joyga qandaydir sonlarni yozishimiz kerak bo'ladi. Masalan, deylik bizga o'sha page deb kelsa, mana bu page 1 bo'lsa, mana bu narsa bizda page 2 bo'lsa, masalan, page 2 nima uchun mana xarob bo'lib ko'rsinyapti? Ko'zimga xarob bo'lib ketyaptimi? Page 3, xullas tushundingizmi? Page 4, hokazo. Biz nima qilamiz? O'sha page minus, keyin buni boshqacha tsvetda yozaylik. Mana shu joyda page minus 1 qilamiz-da. Xo'p, ko'paytiruv i size ga deb qo'ysak, size biz hozir naqa meni o'zi? Aha, size ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Xo'p, page dan birini ayirib size ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Size nima narsa? Size mana bu oldindan kelishilgan mana bu 30 soni bo'ladi. Ya'ni har gal biz ko'rsatayotganda biz 30 ta kinoni ko'rsatyapmiz-ku, demak o'sha size bo'ladi. Agar har doim ko'rsatayotganda 50 tadan ko'rsatadigan bo'lsak, size'imiz demak 50 ga teng bo'ladi. Va hokazo. Tushundingizmi? Mana shunaqa formulada yoziladi. Bu degani, masalan, o'zimiz mana shu formula bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, deylik, mana bu size mana shunga yozib qo'yib, mana size hozir bizning holatimiz bo'yicha 30 ga teng bo'lib turibdi. Va mana bu formula asosida hozir hisoblaydigan bo'lsak, page 1 ga teng, 1 minus 1 bu bizga 0 ni beradi. 0 ko'paytiruv 30, natija bizga yana 0 ni beradi. Ya'ni offset 0 degani
Ben bu narsa offset 0 degani 0 tane o'tkazib yubor degan. Ya'ni hech narsa o'tkazib yubormadi degan bo'ladi. Tushundingiz-a? Page 1 da 0 tushadi va avtomatik biz hech qanday narsani o'tkazib yubormaymiz. Xo'p, page 2 holatda ko'rsak, 2-1 ko'paytiruv 30, bu biz 300 bo'lib ketdi. Bu bizga 1 ni beradi, 1 ko'paytiruv 30, ya'ni 30 ni beradi. Ya'ni bizda offset 30 degan narsa tushyapti. Ya'ni 30 tasini o'tkazib yubordi degani. Ya'ni aynan birinchi 30 taligini o'tkazib yuborib, keyingi 30 taligini olishimiz uchun bo'ladi. Va hokazo, tushundingiz-a? E page 3 ni ham ko'radigan bo'lsak, namuna uchun, xo'p, page 3 ni ko'radigan bo'lsak, 3-1 ko'paytiruv 30, xo'p, 2 ko'paytiruv 30 bo'ladi va bu 60 ga teng bo'ladi. Demak, birinchi 60 taligini o'tkazib yubor degan bo'ladi. Tushundingiz-a? Mana bu birinchi 60 taligini o'tkazib yuborib, keyingisini biz select qilamiz. Agar 4 ni qo'yadigan bo'lsak, 4 dan 1 ni ayiramiz. 3 3 ni 30 ga ko'paytirib 90 bo'ladi. Ya'ni 4-chi pejda biz ravnda 90 tasini fit qilib o'tkazib yuboramiz va keyingisini select qilamiz. Va hokazo. Demak, mana shu formula как раз bizni shu kutayotgan, bizni o'ylayotgan mana bu pejnishi uchun ishlab ketar ekan. Va hokazo. I oxiriga o'sha limitni qo'shib qo'ysak bo'ldi. Limit uchun oddigina yozamiz. Limit va limitga nima yozamiz? Limitga hozir boshida kelishilgan shu 30 yozib qo'yilgan. Ya'ni biz limit size deb qo'yamiz bu yerga. Limit size deb qo'yamiz, ya'ni o'sha size'ni 30 deb berib yuboradi va o'shancha biz o'tkazib yuboraveramiz. Ya'ni biz o'shancha ya'ni limit nechta bo'lsa shunchani select qilamiz. Faqat shunchasini select qilamiz. Va size bu kelishilgan va size shuni 30 deb yozib qo'yadi. Hozir mana bu ko'rib turgan saytimizda size'ni o'zgartirib bo'lmaydi. Ya'ni mana buning o'sha bitta sahifada nechta kino ko'rsatilishini o'zgartirib bo'lmaydi. Maksimum 30 ta bo'ladi. Agar kino kam bo'lsa, o'sha kam nechtalik kam bo'lsa, o'shuncha ko'rsataveradi, lekin uni 30 ni 50 ta, 100 ta qilib ko'rsatib bo'lmaydi. Nimalarda, ma'lum bir joylarda, ma'lum bir sistemalarda qilinsa, xuddi shu o'zgartiriladigan qilib qilinadi. Ya'ni size bu fix bo'lmaydi va uni user o'sha drop downdan tanlab 30 ta, 50 ta, 100 ta, 1000 ta qilib, 1000 ta emas, 100 ta qilib o'zgartirish imkoni bo'ladi va hokazo. Tushundingiz-a? Va o'ylamanki bu tushunarli bo'ldi. Va mana shu query orqali biz contentni select qilishimiz mumkin ekan. Va bu narsa bizda birinchi nimamiz bo'ldi. Mana bu yozsam o'sha birinchi jo'natadigan query'miz bo'ldi. Va ikkinchi query jo'natishimiz kerak. Ikkinchi query'da biz oddigina count query jo'natamiz. Select count mana yulduzcha from hammasi i mana movie deb qo'yamizda. Va o'sha nechta movie borligini bu bizga select qilib beradi va o'sha sondan kelib chiqqan holda frontendchilar, shu mobilchiklar mana shu paginatsiyalarni, sahifalarni sonini yasab, o'zlari shunaqa qilib chiroyli qilib yozib qo'yishadi. Va hokazo. Tushundingiz-a? Xuddi shu narsani biz oldin biz ota bobolarimiz mana shu narsani o'zlari qo'lda yozib o'tirishgan. Har doim ikkita query jo'natib o'tirishgan. Va bu narsa bizda kinolarni olib kelib bergan, o'sha ko'rsatiladigan kontentni mana biz total page ni olib kelib bergan. Va shuni berib yuborib, frontda shundan foydalanib narsalarni ko'rsatib qo'ygan. Hozir Spring Data o'sha ikkita query'ni ham o'zi avtomatik ravishda biz uchun yasab beradi. Biz kerakli o'sha page va size'larni berib yuboramiz. Kerakli o'sha paginatsiya degan o'sha obyektlardan foydalanamiz va Spring Data'ni o'zi backendga, ya'ni database'ga ikkita zapros jo'natadi. Birinchi galda contentni oladi, ikkinchi galda o'sha count'ni select qilib olib, o'sha ma'lumotlarni olib, hammasi mana senga marhamat oling deb bizga o'sha ma'lumotni beradi. Biz uni olib turib, o'sha frontga jo'natib qo'ysak bo'ldi. Va hokazo. Tushunarli bo'ldi. Demak, o'ylamanki bu narsa tushunarli bo'ldi. Va keyingi darsda xudo xohlasa Spring Data'da o'sha paginationni qanday bajarish kerakligini sizlar bilan ko'rishni boshlaymiz. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Videoga albatta like bosish esingizdan chiqmasin. Have a hard time, don't be silly and develop your brain.